Республика ұқсаслаштырылген травматология ва ортопедия ілми амалий тибиот марказы минтақадаги эң ирик база ҳисобланади. Унда юқори технологияларда давалаш методикалари мунтазам жори этилиб, таянч ҳаракат тизими касалликлари билан оғирган беморлар саломатлиги тикланмоқда. Ани куларда муассасада умуртқа поғонасидаги шикастланишларни эндоскопик жарроҳлик усули билан давалаш амалиёти йўлга қўйилди. Umurtqa pog'onasida endoskopik jarrohlik minimal invaziv usul bo'lib, ochiq operatsiyalar bilan solishtirganda to'qimalarning shikastlanishi, qon yo'qotish va chandiqlar ehtimolini deyarli yo'q qiladi. Bugunning o'zida 3ta umurtqa pog'onasi endoskopiyasi operatsiyasi bajarildi. Bu operatsiya juda ham xavfsiz operatsiya hisoblanadi. Shu kungacha ochiq usulda operatsiya qilib kelingan va bu operatsiya xirurg va bemor uchun qonash xavfi yoki nerv tolalarini zararlanish xavfi, operatsiyadan keyingi og'riqlar, operatsiyadan keyingi infeksiya rivojlanish xavfi bilan bog'liq bo'lgan. Markazimizga katta sarmoya kiritilgan hisobiga kadrlarni Koreya, Yaponiya va Yevropa davlatlarida o'qib malaka oshirib kelib, shu zamonaviy operatsiya usullarini hozir yo'lga qo'yganmiz. Ushbu markazda ayni kunda barcha zamonaviy laborator tahlillardan tashqari 10ga yaqin instrumental tekshiruvlar olib boriladi. Bu esa albatta yuqori texnologik amaliyotlarni bajarishdan avval kasallik holatini aniqlash imkonini beryapti. Va aytish joizki, markazda bir kunda 50ga yaqin yuqori texnologik amaliyotlar bajarilyapti. Markazda xorijiy mamlakatlarning nufuzli klinikalari bilan tajriba almashish orqali travmatologik va ortopediya kasalliklarini tashxislash va davolashning eng yangi ilg'or usullarini respublika sog'liqni saqlash tizimiga joriy etish maqsad qilingan. Yaponiya davlatiga borib keldik va bu Yaponiya davlatidan bizani olgan narsamiz shunda bo'ldiki, rehabilitatsiya jarayonlariga bular sal boshqacharoq qarayotgan va davolovchi mashqlar orqali bemorni o'zini hayotiga, o'zini turmush tarziga qaytarishga qaratilgan. Hozir biz ham hozir xuddi shu narsalarni o'zimizda joriy qo'yamiz. Bir so'z bilan aytganda, umurtqa pog'onasida minimal invaziv endoskopik jarrohlik og'riqni konservativ davolash va ochiq jarrohlik o'rtasidagi bo'shliqni to'ldiradi. Keyingi bosqich chanoqson bo'g'im artroskopiyasi hamda yelka va tirsak bo'g'imlarini endoprotezlash usullarini joriy etish.